Tabiiy nur korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan taxta skameykamizning dostavka jarayonlari mijozimiz xonadoniga. Bu taxta skameykalarimiz narxi 2 500 mingdan boshlanadi. Gruntovka, laklari sepilgan gulli va gulsiz aynan tabiiy nur mijozlari uchun bir xil narxda qilib beramiz. Bitta komplekt olsangiz ham O'zbekiston istalgan joyingizga, manzilingizgacha bepulga tekinga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik bu tabiiy nur korxonasida. Bu videomizga bitta like bosib obuna bo'lib qo'yaverasiz. Bizda deko fasonlarimiz, oynalar eng full variantdagi kalyon oyna bo'ladi va stol ikkita bo'ladi. Tepada oynak va pastda ham bitta qo'shimcha stoli bor. Pastdagi ham bemalol non, choy, qand, qurus, mayda chuda mahsulot qo'yishingiz mumkin. Bu mahsulotlarimizga 5 yilga garantiya beramiz. Issig'lik qolib ketsa ham rezinalar erib, sasibi chiqarmaydi. Qishda sovuqda ham rezinalar yorilib, ajrab ketmaydi. 100% garantiya beramiz. O'tiradigan stulni tagida kreslar bor. Ya'ni stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kib qolmaydi. Asosli xuddi shu kres ushlaydi. Temir, ya'ni ichki karkaslarga ham polni kraska sepganmiz. Karcher yoki yomg'irda qolib ketsa ham 100% zanglari chiqmaydi. Zanglari chiqmasligiga ham garantiya beriladi. Garantiya berganligimiz sababli barcha mahsulotlarimiz tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Xuddi shu nomerda Telegram bor. Agar siz musofirchilikda bo'lsangiz, Telegramda yozsangiz, barcha mahsulotlarimizni narxi bilan tashlab beraveramiz. Narxlar 2 400 dan boshlanadi. Lola fason, kreslo fason, kromka, shtapik barchasi narxi bir xil 850 ming so'mdan boshlanadi. Bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha yetkazib beramiz.